um, as it were, faith that science will give us the truth Is that place? i thatlae yes it it, it works Um, planes fly cars drive computers compute. if you base the design of planes on science, they fly if you base the design of rockets on science they reach the moon. it works biznin qilayotgan xizmatirimizga qara shunchalik ko'p texnikalarni kashb qilganliqimizga қара. mana бұ,

Янфунне бөлқө оқшатып қағашқа. Янфунны тақталақ мақруш қышылды. Дербеке да. он нұрғын пайдалы маҳсулатлар жасайды. О телефон арқылы тақтайлардан нұрғын кісілердің үшін ассанлаштырған нәрселен жасайды. Атта ясығандарны басқа өзги оқшаш қадимӣ қабилләге сетіп береді. Мысалан, ҳозир оның иыныға келіп. Хей! Hey! uni ishilish usulini to'g'ri ekanligini qandoq bilasan ha paydiliq narsalarni yasayaptiman mening usulim yaxshi ishlayattidi qara ustallarda tomoq yalaysan kitob ishkobi kitoblaringni tizalaysan agar mening usulimni ishlatsang tehau paydiliq narsalarni yasab chiqa olasan deb javob basa Hoş sizlər bunun nə deməkdir qərindaşlar? Mənim bu yerdə sizlərə bildirməkçi olduğum məsələ. Siz işləb çıxarğan məhsullar arqılı qollanğan metodunuzun doğru olub-olmadığını sübut edə bilməzsiniz. Çünki o metodun sizə nisbətən əskitdiyi, işinizə yaraş-yarmaslıqı əsaslıq sizin o məhsuldan kütkən xiyal qığan ehtiyacınıza bağlıdır. Hər kəsin o nərsənin həqiqi gücü qarta emas. Əgər sizin nişanınız çəkilik və yüzəkə bolsa, siz qollanğan metod bilan ruyaq çıxğan əsərləriniz qancılıq gözəl və faydalı oluşundan qəti nəzər sizin nişanınızdan eşib getəliş nə təy. bu istidoyi odamning xiyoida dunyoning o chetidagi bir aylam bilan siniq sınlıq paranlishish sing'i ilish yoki to'rg'a chiqish degan narsadan asarmi yo'q u bundaq qishlarni o'ylab mi talmaydi chunki u qo'ldagi narsaga bo'lqi deb iniqlimiad xiyoli bu bo'lqi bilan nilan y deyishdan iborat

ma'lum bir narsaga bagan iniqlimingiz va uninga qarata shakllantirgan vazifaning muhimligi ya'ni bu kainot bir madmi yoki bir kitobmi emdemoqch o'lganligimni tuhunib otamsiz sal turib bu haqda tavsiyaga to'xalman Ondaqda ta bu kshi o'ining iPhone ishitis usuliniң xata ekanligiн qandаq bіlеді

nəmləyi sildişinizə alaqədir. Ən yaxşı uçurlarını təmirləb verələ bilərik. Çünki məhsulat ishlab çıxaqıcı öz məhsulatının həqiqi gücünü, nəmlərin qalalıdığını aldın belgiləyir. Şuna qədər məsə. Siz iPhone ilə məhqqib onu yaxşı işlətdiğinizi oylab qalığınızda o gəlib telefonda fax time var. 4G-ba internet loydiliki ba mana bu iphonga loyiq bo'lgan ishiltish usuli deydi u sizga vahi orqali yetkazadi buyerda man ishlab chiqaruvchidan iste'mol qilgicha yetkazlgan uhurni vahi debatadi iste'mol qiluvchining ehtiyoj bo'lgan nara dal ishlab chiqaruvchidan kelgan qo'lanish uhur shunigdek boshqa iste'molchilarning uninga avatgan uhurlri boshqa bir qism qadimki qabillaning u itidoyi kishini iyfonnin olimi sutida qubul qilib pero pisur unvoni berish hech kimni o'zgartrmaydi amiliyatda siz ehtyojlik bo'lgan narsami o'xshashlar ishlab chiqarg'ichlar bidn balgilangan vazifangizning nim ekanligi to'g'risidagi h buni faqat mush shaklda tushuna olasiz mana bu qur'onning o'qu degan haqiqiy ma'nosi. sizga koinot kitobini to'g'ri o'qitmay shaklni o'lchatkizgan atalmish ilmiy usulni 100% yüz to'g'ri deb o'ylab qolgan vaqtingizda kallangizga o'rnab ketgan koinot asli bir modda uni o'lchab kesib pichib o'z manfaatimiz uchun bir narsalar ishlab chiqaramiz deb qarab haqiqiy vazifangizning nima ekanligini his qilmaganda, yaratquchi bo'lgan zot qalbi o'yg'oq kishilarga

ya'ni yuqoriqilarning hammasi yaxshi o'qib obtorin to'nishingizga tegihlik ki bo'lgan kitoblar bu vaqtli dunyoga har kuni nech yuz minglagan kishlarning kirib ketishidagi maqsad aslida mana shu texnik ishlab chiqish uchun biz duyoga kelish g'ayimizga bo'lgan ko'zqarashimizni o'zgartib koinotning maqsadinin oxirida o'lib tugaydigan jonlarimizni ozroq va raat yashitish uchun amasi uhin bizning o'lchiganlirimiz va ishlab chiqarganimiz bizni haqiqiy o'qish nishoniga yetaklaydigan ishlaga aylandi biz bu to'g'riliq ilgir paranlashdiq yilla vaqt sarab qilib eng oddiy sun'iy qo'lni laylab chiqqan biologiyalik injener bir tomchi suvdan shakllangan inson qo'li kitobini o'qigandan keyin kitobni eng yaxshi tushundigan kishi bo'ladi sun'iy idirak bilan shug'ullangan elektron mahsulotlari yoki yumsoq detal injenerning inson menasilik san'atni texim yaxshi tushunish poristi bo'ladi tu ya'ni rabbini texmu yaxshi tonadi yoki ya dinay metoz yoki boshqa ishlar bilan shug'ullangan biolog texmu ustun o'qirman bo'lladi va shu orqali qur'oning o'quvchisiga aylandi va mundqcha aytganda dinning mayitini obdan tushuna oladigan odamga aylandi chunki dinning bizdan oldi bilan talab qilgani borliq shahid bo'lish ashadu bo'lsa fizika ximiylik va biologiya qatorli koinot munosabati temalarini asos qilgan din darslaridir chunki ashaduni biz maniga va yaratquchiga yaqinlashtirlgan dogma qoidalar bilan emas bizga kitoblarni haqiqiy o'qitmay uni o'lchatkizadigan falsafa bilan emas aqlimizni faqata ko'z bilan ko'gil bo'ldigan narsalar bilan cheklab qo'ygan tortinmasdan ilmiy deb ism qo'yib olgan insoniy metodlar bilan emas balki ashaduni yuqori qusulda yaratquchi kutgan shaklli koinot kitobini haqqi bilan o'qish orqali shaidlik beramiz bo'lmasa fizika ximiya va biologiya qatorliqlar bizni haqiqatdan yiroqlashturadigan yaratquchini inkor qilish darslarga aylanib qoladi bundaqa bu nimai o'zgartalaydi bir kisi insonnin kutgani bo'yicha emas vahinin kutganlar bo'yicha qandaq o'zgarishlar bo'ldi bunin bilimga qandaq paydasi bor deganda Бәзде shundoq so'raydi ayi balkim hayotigiznin o'zgarishiga sabab bo'lb qolsa ajab emas yoyoki әжеп sizni tehm ustun bir mavjuda үстін бір emas yoki ish bo'maғada sun'iy dirak bilan insonnin qanaq b y ldi dеgan savolaringizga javob chiqqa man nea i y бұрын qag'аzni qолыма қалғanda hayron qаldim қo'limdagi qag'azga qarab badallariм Mən insani toyğullarından aşu bir neçə dəqiqəni yaşayamamağan bolardı. Yəni bir insan durub başqa südəmğəcəlliklərdən çox fərqlənməğan bolardı. Elmi metod məni südəmğəcəlliklərə aylandırıp qoyğan bolardı. Demisim o insanlar südəmğəcəlliklərə təvə şunda q. Həminlərə qan təhşirib nəticə qəd oyunun pehşanglanı Allah ilə təvsiyə xiləman. Onda qan təhşiriş degan nə? Qənimizdəki maddələri kağızdakı tizilməkdən görələsiz. Kağızın oğ tərəfində insan orqanizminin sağlam yaşayış üçün çoxum şu dairdə bölüşdüyü işlə qiymətlər var. Yəni naid zil incə bir qiymət. Sol tərəfdəki sənin mənim əməliölçmə nəticələrim. Qan körpə qaydı. Məsələn qanımda karotenin deyə adətilən bir maddə var. Normalda 0.17-dən 1.12 milliqramgəçə dairdə bölüşmək gerekir. Mənin ki 0.19 çıxıbdı. Normaldır. Yəni qanımda anorganik fosfor maddəsi var. Sağlam yaşayış üçün hər desildə 2.16 milliqramdan 4.15 milliqramgəçə bölüşmək gerekir. Mənin ki 3.95 milliqram çıxıbdı. Demək bu normal. Енді қинымда аспирация дейдіған бір мады бақ ені. Әмді 41-ден төвен бол іш керек кені. Декет қылайлы, бұл аның әмісі менің қатыр жәм өліс біт мені әлішем. Достырым білен паранлыш әлішем. Мәзілік нәрсіләні епчеп, үйгір әлішем вә мүші әрді тұрып сөзді әлішем. Әң яқш көрдіған қызықшылырымны давам қыла әлішем үшін бомысы бомайдыған қаметлі айсапланды. Мүшінің қоқшаш олла чүтірлі. Мән оланың еш бірін ойлашмай, яңи мән бүгін

yillardan beri shundoqlar har kuni hatto mu shu paytning o'zida izchil birsi bu yemakiklarni suzib uni o'zgartib bu yerdagi o'lchamga mos keladigan holatga keltirdi ekan demak bu nisbatni tanshaydigan birini bo'lishi eniq deganga albatta ongsiz enzim va o'rmon bu nisbatni o'lchamdiki nisbatni tanslashni bilmaydi ki bu moddlani o'lchamga uyg'un tashab turadigan birini bo'lishi muqarrar shu menimcha oldidagi qismlarni ko'rgan va o'r aqlga oyib bo'lishni niyat qilgan biri bu qismda mening nim demoqchi bo'lganimi darhol tushunadi o'r aqlga ea bo'lishgi niyat qilman birga man ech qi brman chunki har kimnig dini o'ziga bizning dinimiz bizga man bu yerda boshqa

ya'ni siz bu oddiy bir parcha qog'ozga dihqatimizni tortib ayraliq tuyg'uimizni o'ltirgan atalmish masalaladin holi ko'zingiz bilan bir qarab iq butun bu moddalargi bu enchki nisbatlik o'lcham doirasida saqlanib kelishiga hech qandaq mantiqiliq sabab top olmaysiz agar har bir modda o'ziga belgilangan o'lcham doirsida bo'lmagan bo'lsa sizni o'ylab baqmagan bir kasal girib tarqagan bo'ladi masalan oddiysi shakar kasal gripda bo'lgan birni misolga olsak u kishi har kuni qo'lini tig' bilan kesib qaynadik shekarni o'lchab yemak ishmak yoki do'ri bilan tanshbturishga majbur operatsiya qilish bo'lsa necha ming dollar ketadi hamda puli yo'q kambag'al bo'lgan bir diabet bemorini

modda haqida gap qilayapmia amaliyotda badanimizdagi har bir modda bo'lishi tegihli miqdoridan oz yoki jih bo'lib kesa boshqa bir kasalk yo'l ochadi bu haqda ko'p misol bor Biz bunun zəruriliyini söz digan tox qalasına qayıtıb görsəniz olar. Şunındakı diabet xəstələrinə hər günə şu təkşirüş nəticə kağızındakı onlaç maddəyə qaray. Ata men şu kağızı qarab hər günə qorbatım yetmədiyin maddələri sözgüş mikrogramlı dərizəyəki təhşəslər arxalıq yüz digan xəstəliklərdən qutulğanlıqını bilər. Oyla beyin bu insanın şükür və minnətdarlıq toyğusuğu çömdürdüyin nəmi digan ayranqalıqlıq bir əhman qara. Bizdəki hazır məngə və onun digan hormon tamponu oxşayıb bədəndəki başqa minlığan hadisələrə gəlmədik. Əgər mən bu dogma atılmış elmi qaydalar bilan qolumun digan nəticə qarqan bolsa bu manhargizm anqiramagan bo'ladi bu ayriliqni yashmaydim hamda namoz va duolarimda olamlarning do'xtirga rahmat tashakkurimni minnatdorligimni bildirmagan bo'laddim yig'inchiqlab yaytganda man bu dnyoda sutambir a'zosi bo'lishdan boshqa narsa bo'lmaydi hqancha bo'lsa man bekitib berilgan o'lchab kesib g'ayot tiqim manfaat eb kelgin dega talabga yetalishim mumkin ed ya'ni man tekshiris natisiga qarab boshq chatoq yo'qekan deb do'tiranda chiqib maktabim yoki shirkitim qaytib ketishi mumkin edi Doktor xan di ki, sestrama üç il ətdik başqa xəstəliyinə təhsil üçün davam qalaya bilərdi. Qədə u yerdəkilər adam emas, bəlkə ölçüb təhsil maşını adam edik. Yəni oxumay durub ölçələn kitabladakılar. Əgər bulanı yaxşı oxumay, yəşəməy durub, qan maddələrini texim iniq ölçədilən uskunları işləb çıxırdıqan elektron mühəndis bolğan bolsam, çün. Bunun nə məğd faydası bolardı? İnsan sübiti dünyaya gətirilən bir bulu sübitin bilan elektron mühəndis bolsam, yaradıcının nəzərində özümün bu dünyadakı borcumu adaqan bolardı.

Торы сүрөтүн Ашүриш менен бирле рассим ва авоз ну рақамлаштыруш ва йоллашықтар кырып

әмді санала еті аласаңыз шыныңдек оныңыз чексіз сөйгіңіз білін күнділік бәш вақ құшырышты оныңыз шүкіріңізді білдір әлісіңіз маны дәл машина адам сөйіне идырақ яке башқы жалықла сізге еті әмейдіған дәрейдедір шындақла маны бұ әқиқи әхсәні тәқвей мүсіптеді адам болышы sizni hozirgacha bu yuqori darajadan to'sib kelayotgan a shu haqiqiy insoniy metodlarni pari qila olishimiz nia degan moyim ras oldingi qismda biz bir misol orqali qaynotni kitob yoki masia haqida paranishimiz degan diq mililga misola ichida diqat tormoqhi bo'lganimiz mshu banimizga qon misoli eni so'rab qiqsam sizchi kaynot bir kitob emasmi oldingi qismlardan o'ginib es o'ylashan bir shaxs bilan qanday qaror chiqarishingiz butullay sizga qoldibr jadval b

va vijdoningiz bilan qaror qilish sizga qoldi hamda har kim o'z ishiga va bu dunyodagi yortilishidiki vazibs tarafga qaysi bo'ldi